Assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar, bugun biz Tashkent Motors'ga tashrif buyurganmiz. Tashkent Motors'da aniqroq Skalatiga do'stlar. Qanaqa elektromobillar bor? Bugun shular haqida gaplashamiz, narx-navolarni tanishtiramiz. Videoni oxirigacha ko'ramiz, kimgadir foydali video bo'lar degan umiddamiz. Video boshidan bir dona like bosib qo'yasizlar. Biz videoni boshladik. Qani ketdik bo'lmasa obunachilar. Hozir bu yolda sizlarga elektromobillarni narx-navosini tanishtirib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz, charchamaysiz. Yaxshimiz, charchamaymiz. Assalomu alaykum, Avto Tashkent kanalining hurmatli obunachilari. Bugun Tashkent Motors'da qanaqa elektromobillar nalichida mavjud? Hammasini birma-bir tanishib o'tamiz. Xudo xolasaki Sigul'dan boshlaymiz. Ha, Sigul. Sigul, BYD Sigul. 405 km yurib beradi bitta quvvatda. Xo'p. Ko'rinishlarini ko'rasiz, juda ham chiroyli. Old tashqi ko'rinishi aka Lamborghini urusi beradi tepadan. Balon razmerlariga kelsak, 16 duyumli bo'ladi. O'zining zavodskiy balonlari almashtirish shart emas, juda ham yaxshi aka. I zaryadkalash shu joyda, shu yerda bo'ladi. Ko'chada zaryadlasa ham bo'ladi, uyda zaryadlasa ham bo'ladi. Ikki xil bo'ladi. I buni aytib o'taman aka, uyda zaryadlasa 10 ming so'm pul ketadi. 10 ming so'm? Qancha vaqt? 45 km. Bitta zaryad bo'ladi. Endi uyda bo'lsa. Tokka qaraladi birinchi o'rinda aka. Masalan, viloyatlarda bo'lsa tok o'ynashi bor. 120 voltli ham bor aka, 240 ham bor aka. O'shanga qarab bo'ladi, tokkiga qarab. Masalan aka, 6-7 soat to'laydiganlari ham bor. Masalan, kun bo'yi tursa ham to'lmaydiganlari bor. U endi zaryadkaga bog'liq. Xo'p, aytib o'tamiz aka. Masalan, Toshkent shahrida tok yaxshi, tez to'lib beradi. Xo'p, bagaj qismlarini ko'ramiz. Bu yerda o'zining 7 kilovatli zaryadchiklari aka. Bu nima? Balon yorilsa, mix kirsa, dam soladigan joyiga buni qo'yib turib pishirsa, u o'zini o'zi yamaydi. Ha, o'zini o'zi ham. Albatta aka, zaryadchilar yo'qdi. Bagajlari aka, Spark bilan Adinka Adnova bir xil. Bir xil. Razmeri. Sparkni akasi, endi ukasi bo'ladimi? Tog'asi bo'ladi aka. Tog'asi? Xo'p. Ko'rinishi Sparkka o'xshaydi, lekin gabariti kengroq Sparkdan. Sal kengroq. Ichi aka, keyin ichki atmosferasini ko'ramiz. Kojaga ko'k salon aka. Juda ham chiroyli qilib ishlab chiqarilgan. Hozir mashinamiz zavodda bo'lib turibdi. Mana pechkalari ham yoniq aka. Xo'p. Sedankamiz Koja juda ham yaxshi. Lekin bunda abagrif yo'q. Abagrif yo'q. Elektr paket bo'ladi. Aytib o'tganimdek bitta zaryadkada 405 km deyiladi. Lekin 405 deyilgan bilan aka 405 yurib bera olmaydi. Sababi pechka qishda yozda konditsioner aka bir 80-100 km ayirasiz. 300 yurib beradi. Ravno 300 yurib beradi bemalol. Xo'p aka, ko'rsatishimiz mumkin. Rullarimiz neobichni, juda ham chiroyli aka. Padmas qilib rulni ham kojalari ko'k. Xo'p, cruise kontrollari bor, multimediani bemalol boshqarsak bo'ladi. Rullari elektronni aka. Starsop bir joylashgan. Xo'p. Skorostlari aka, kak samolyotdan olgan desak ham bo'ladi. PNRda. Bezprovodli zaryadkalar bor. Past stakanchiklar aka, NFC kartasi ham bor, muhimi. Aha. Bunda faqat zadniy kamera ko'rsatadi. Qolgan kameralar yo'q. Hozir eshik ochib turibdi, hammasini ko'rsatadi. Tepalar aka, qora alikantari bo'ladi. Juda ham chiroyli dizaynda ishlab chiqarilgan. I bunda aka konditsionerlari juda ham zo'r ishlaydi. Ancha mo'shli. Bu endi bularni ot kuchi bo'ladimi yo? Ot kuchlari bo'ladi aka. Motor 76 ot kuchi bo'ladi bular. 76 da. 0 dan 50 gacha bo'lgan tezlashish 4-9 sekundda chiqadi. Opshiga 11 sekundda chiqadi. Opshiga 100 ga. Xo'p, faralari LED linzali. Ichi anaqa. Lupali bo'ladi, yaxshi yoritib beradi. Unga tumanga qo'yish shart emas. Olgan odamni uyaltirmaydi bu mashinalar. Hozir Toshkent shahrida ham juda ham ko'paydi bular. Ko'payib ketdi, ancha ko'paydi. Bular nalichida bor? Nalichida bor. 8 ta qoldi, hurmatli obunachilar. 8 ta. Xo'p. Endi tez-tez olamiz, keyingi avtomashinamiz. Xo'p, mana navbatdagi mashinamiz BYD Y2 restyling varianti bu aka. Y2. Y2 ning restylingi bo'ladi, en full pozitsiyasi aka. Oldi ko'rinishi juda ham chiroyli. So'ng plyuslarni beradi flagshiplarini, oldi ko'rinishidan faralari. Xo'p, bunga 2 tali lupa bo'ladi. 2 tali lupa, yoritish juda ham yaxshi buni ham. Xo'p, avariya chiroqlari bu burchakda bo'ladi.
Bu tümaki şart emas. O'zi yorch yaxshaki. Balonları 16 razmerdi. 16lik. Buni ham balonni alishni shart emas. Sababi Xitoyda Zavatsko yaxshi balonlar qo'yiladi. Xo'p, buni ham kilometraji 405 km aka. 400 boy aytdi zaryad bilan. Bitta zaryad bilan 405 yuradi. Aytilib boy aytganimdek, pechka konditsioner. Agar ularni yoqmasanglar, me'yorda yurib bersanglar, bemalol 405 yurib beradi. Xo'p. Ishlari juda ham chiroyli. Gentra bilan bir xil razmeri. Razmeri bir xil. Va Gentra aka 1.6 sport varianti bo'ladi. Ha. Xuddi tashnaq tushgan uniga. Mana orqalarini ko'rishinglar mumkin. Buning ham zaryadchiklari bor aka. Xo'p. Mana bu yerdan katta zaryadchik deb qo'yiladi. Bu yerdan kichkina za. Ya, naborat aytib qo'yamiz. Bunisi katta, orqadagi kichkina. Ha. Chiqisi yo'q. Do'stlar, 100 km bor. Xo'p, hurmatli obunachilar, narxlar bilan tanishamiz. Narxi BYD Seagull qora rangligi, eng fulli aka. Xo'p, 17800, bularni kirib kelish $21,000 bo'lgan. BYD E2 restyling narxi $20,800 turibdi. Mana shu mashinamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, albatta Avto Toshkent kanalidan kelib turib aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa biz xursand bo'lamiz. Albatta chiroyli bonuslarni qilib beramiz. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Like podpiskani unutmanglar. Rahmat sizga ham aka obzor uchun. Do'stlar, kelgusi videolarda uchrashguncha deb qolamiz. Sizchi? Aka, men ham sinakka qarab 100 dan oshmasdan kelyapmanmi? Yo'q, ko'ryapmiz, biz 100 deta olmay qoldik sizga. Aka, siz qancha arqa bo'lib ketdingiz? Do'stlar, bu videoni to'liq qismini Telegram kanalimizga tashab qo'ydik. YouTube avtorisiga berganligi sababli. Shuning uchun to'liq videoni ko'rmoqchi bo'lsanglar, Telegram kanalimiz pastda kommentariyaga qadab qo'ygan bo'lamiz o'rtoqlar. Agar kimgadir qiziq bo'lsa albatta do'stlar. Hammaga rahmat.